TikTok degan bilasizlar bir balo bor. Bugun bolalarimizni eng katta tarbiyasini buzayotgan sabablardan bittasi. Ochig'ini aytish kerak. To'g'ri, ichida yaxshiliklar ham bor. Ma'ruzalar kelyapti, Qur'onlar kelyapti, ehsonga dalolat qiluvchi roliklar kelyapti, yetimparlik, yetimparvarlik, vatanparvarlik kelyapti. Lekin fisq-fasod ko'p. Bolalar uni emas, uni ko'radi. Prikol deydi, ko'radi. Bugun bitta video rolik ko'rdim. Bugun mavzuga to'g'ri kelganligi uchun aytayapman. Boshqa vaqt bo'lsa ham aytardim. Maktab seriali degan qisqa metraj ekan. Yurtimizda olyapti, rol o'ynayotganlar ham o'zbek. Bittasini misol qilib aytaman. U bilsam, hozir bir yigitdan so'rasam, tashadi, u bir nechta serial ekan u. Men bittasini ko'rdim. O'qituvchi o'quvchiga aytayapti. Darsingni qildingmi deyapti. O'quvchi aytayaptiki, yo'q, qilmadim. Nimaga desa, kechqurun odam svet yo'q, uxlaylar deb aytdilar. Eshitdinglar, yaxshilab eshitdinglar. Bu meni dardim, alamimmi u gapirayotgan narsa? O'qituvchi aytayapti, "A biz yonma-yon domda turamiz. Kecha chiroq o'chmadi-yu, sizlarda nimaga o'chishi mumkin?" desa, "Bilmayman, odam svet yo'q. Yotinglar" deb aytdilar. Chunki payshanba edi deyapti. O'qituvchi savol beryapti. Payshanbani meni darsimga nima aloqasi bor desa, to'g'ri, sizning darsingizga aloqasi bo'lmasligi mumkin, lekin odamga aloqasi bor deyapti. Adamga aloqasi bo'lsa, menga nima aloqasi borsa, siz ham erga tegsangiz, payshanba nimaligini bilasiz deyapti. O'quvchi o'qituvchiga shu gapni gapiryapti. 20 dan ortiq o'sha partada o'tirgan bolalar uning har bir gapiga kulyapti. O'sha metrajni, o'sha serialni TikTok'ga qo'yib odamlar ko'ryapti. Eng yomoni o'shani ko'rayotgan odamlarning soni ko'p. Men o'tgan juma aytdim. Maktablardan birida 9-sinf qiz tug'ib qo'yibdi dedim. Dardimiz. Agar biror bir artistini, boshqasini orqasidan gapirsak, darrov yozadi ustimizdan. Domlalar ishi bo'lmasin deydi. Ye? Bolalarimizni tarbiyasi buzilib ketsa biz jim o'tiraylik. Undan keyingilarni ham ko'rdim. Birontasida ma'rifat yo'q, birontasida yaxshilik yo'q. Tagiga yozib qo'yibdi, "Bizni ko'proq shu kulgili narsalarimizni ko'rish xolasangiz, ko'proq odam bo'lsin, soni ko'paysin" deyapti. Bu nima bu? Qani tarbiya, qani o'qituvchi o'quvchi o'rtasidagi munosabat? Mana yoshi ulug'lar o'tiribsizlar, yoshi kattalar o'tiribsizlar. O'qituvchiga qarolganmizmi? Qo'rqqanmiz o'qituvchidan. O'ldirib qo'ymasdi, qo'rqardi. Agar ursa otamizga borib urdi desak, qo'shib urardi bizni. Nimagaki sen noto'g'ri ish qilgansan deb urardi. Qani meni oldimga tushchi, nima haqqi bor demagan otalarimiz. Uyalgan bizni orqamizdan borishga kalta kelganimizdan keyin, chunki bilgan borsa o'qituvchi bekorga urmaganligini. Hozir o'qituvchi o'quvchini urish uyoqda tursin, uyaltirib qo'ysin, baloga qoladi hozir. Haqqi yo'q o'qituvchini. Kim qaraydi bunga? Maktabda betarbiyalik bo'lsa, imomlar qayoqqa qarayapti deydi. Ko'rmadingizmi, bilmadingizmi mahallangizda shu voqeani deydi. Nimaga jim turgansiz deydi, nimaga gapirmagansiz deydi, nimaga ma'rifatdan gapirmagansiz deydi. Muammoni oldini olish uchun gapirsak yomon ko'rinamiz. Hozir men gapiryapman, bilmayman ertaga men nima deb chiqazaradi. Chiqazaversin, qo'rqmayman. Men xalqimni, millatimni va farzandlarni va shular qatori o'zimni farzandim uchun ham gapiryapman. Kim aytadi meni farzandim o'sha video rolikni ko'rmaydi deb? Ko'zini ochvormaydimi bu? Payshanbani deydi, erga tegsiz bilasiz deyapti. O'quvchi. Unaqada hech narsa bo'lmaydi. Bunan qilib tarqalsa, bolalarimiz saviyasiz bo'lib shunday ketaversa, bilmayman bu gapdonlik deb chiqaryaptimi bu videoni? Mana bizni bolalarimiz zo'r fikrlaydi deb. Bunaqa fikrlamasin bizni bolalar. Kerak emas, vaqt keladi.
fikirliydiğin. O hazır ilimli fikirlesin. Keşfiyatını fikirlesin. Bu açınarlı halet. Hafa bulmayınlar. Az yine bir kattık avaz bilen yapırken bosan uzur sorayım ben. Lekin çidolmadım ben bunları sana. Mateyn op koygen ben. Eğer buran tas kanı sen yapınca cevap verirse korsatamam. Ben şunu da korsatamam. Turp da o internette. Kanca adam koru ben bugün bunu. Sizi kızınız, oğlunuz korsa ne oldu şunu? Uyum açıladı ki en fikri. Ana ki en fahş koruz. Ana ki en zinanı koruz. Allah hidayet versin. En kızığı ben yazdım. O şeyini alay etken rejissörü mü Özbek? Senaryini yazı vergenem Özbek. Müslümandır, bilmedim yani kimliğini. Lekin juda qattiq xafa bo'ldim. Meni eshitsa şu adam meni düşmandir bilmesin, do'stlik bilsin. Farzandi yo'qmikin shuni? O'zini, o'g'il qizi yo'qmikin? Ertaga otasini oldida payshanba deb tursa qizi chidolarmikin shu gapga? Chidolmaydi. Shunday ekan boshqalarni ham farzandi tarbiyasini buzmasin. Millatni buzmasin. Ko'rsatadigan bo'lsa, ma'rifatni ko'rsatsin. O'qituvchini hurmat qilishni ko'rsatsin. O'quvchini ilmini ko'rsatsin. Biz ikkita ko'zimiz bilan ko'ramiz. Mana shu joyda rahmat deb ularni ortidan tashakkur ham bildiramiz kim bo'lishidan qat'i nazar. Lekin ma'rifatga, ma'naviyatga, ruhiyatga, farzandlarimiz tarbiyasiga zid bo'ladigan narsa bo'lsa endi biz gapiramiz endi bu narsani.